assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar anchadan beri videorolik chiqara olmadim ayrim sabablarga ko'ra uzrli sabablarga ko'ra ilojisi bo'lmadi videoroliklar chiqarishimni ko'pchilik yozgan ekan nega ko'rinmay qoldingiz nima uchun videorolik chiqarmayapsiz videoroliklaringizni sog'indik deb yozganlar juda ko'pchilik ekan avvalambor hammalaringizdan uzr so'rayman kuttirganim uchun va bugunga nasib qilgan ekan shu videorolikni olish bugun, gen video bugun sizlar bilan xursandchiligimni bo'llash uchun ya'ni krasandra gulimni ochilganini sizlarga ko'rsatish uchun shu videorolikni olishga qaror qildim bu krasandra guli o'zbekistonda hali unchalik keng tarqalmagan noyob sort hisoblanadi bizda men buni topishim oson bo'lmagan kichkinagina cherenkasini olganman o'n o'n besh santimetr kattalikda bo'lgan cherinkani olib o'stirib kelyapman buni cherinkaligini ko'rishingiz mumkin mana tanasi judayam nimjon holi o'zi cherenka buni lekin ikkita shoxcha bo'lib o'sdi menda va o'sha ikkita shoxchasini ham kesdim yonlaridan ko'proq shox chiqsin deb mana o'sha shoxchasi bittasini mana bu yerdan kesdim ikkinchisini mana bu yerdan kesganman va o'zim kutgan natijani oldim atrofidan juda judayam ko'p shoxchalar uyg'ondi va hamma shoxchalarida hozir g'unchalar uyg'ongan mana g'unchalab yotibdi mana bu yerda ham g'unchasi bor boshqa shoxchalarda ham g'unchalari bor endi endi uyg'onib boshladi mana bu buyog'ida ham g'unchasi bor agar ko'rinayotgan bo'lsa xullas hamma shoxida g'unchalari bor mana bu yerda ham yangi chiqqan krassandra gulini olayotganimda juda yam xursand bo'lganman topganimdan lekin ikkilanish bo'lgan menda o'stira olamanmikan eplay olamanmi degan his e, tuyg'u o'tgan ich iç ichimdan lekin xudoga shukur o'stirib kelyapman mana bugun o'n yettinchi yanvar qish fasli bo'lishiga qaramasdan gulimiz chiroyli bo'lib gullab g'unchalab yotibdi agar sharoit qilib bersangiz Uh, yoz qish bahorga qaramasdan gullaydigan gulligiga o'zim amin bo'ldim uh, ko'paytirilishi juda yam oson shu cherinkalarini kesib pishoqchalarni kesib tuproqqa ekib qo'ydim teplicка qilib qo'ydim yigirma kunni ichida ko'karib chiqdi tomirlari zo'r bo'lib rivojlandi va egalariga sotilib ham ketdi u jarayonni ham ko'rsatganman cherenka qilganlarimni va yigirma kundan keyingi natijalarni ko'rsatganman kimga qiziq bo'lsa bemalol kirib ko'rishlaringiz mumkin va bu gulimizni ozgina уходi haqida yana aytib o'tadigan bo'lsam spreyni yaxshi ko'radigan gul ekan почти har kuni sprey qilaman uyim issiq bo'lganligi uchun unumdor tuproq universal tuproq tuprog'ini tarkibi perlit vermikulit torдревесный угол guruch qipig'i va ozgina biogums aralashtirilgan mana shunday yengil tuproqda mazza qilib o'sadi men uh, mana bunaqa прозрачный стаkanga ekib olishni yaxshi ko'raman bu birinchidan tomirlarni qaysi tomonga o'zgarayotganini ko'rib bora olasiz mana tomirlari oppoq chiroyli ko'nglim xotirjam ikkinchidan chanqagan chanqamaganligini ya'ni namligi oshib ketganmi qurib ketganmi hammasini ko'rib tura olasiz shunisi qulay hozir misol uchun bu gulimizni chanqatib suv quyaman uh, va hozir suvga muhtoj emas qarang ustki qatlami qurigani bilan tomirlari turadigan joyi nam holatda shuning uchun hali suv bermaymiz yana uch to'rt kundan keyin pastki tomonlari ham yaxshi quriydi o'shanda suv bersak bo'ladi ko'pchilik adashadi qish vaqtida ko'p suv berib bo'lmaydi gullarga ustki qatlamini ko'radi quribdi deydida suv quyib qo'yadi lekin vaholanki mana bu taraflari pastki tomonlari hali qurimagan bo'ladi qishda ko'p suv berish natijasida gullarni tomiri sov qoladi va namlikda ko'p qolib ketadi va chirish holatlari bargida qorayishlar boshlanadi sarg'ayishlar boshlanadi barg to'kishlar boshlanadi mana shu birinchi xatomiz hisoblanadi agar прозрачный stakanga yoki tuvakka ekib olsangiz ko'rib bora olasiz namligi bormi yo'qmi suv quysangiz bo'ladimi yo'qmi juda judayam qulay hisoblanadi shuning uchun mana shunaqa stakanchaga ekilgan gulim buni yorug' joyga qo'yaman hozir kuydiradigan quyosh yo'q shuning uchun derazaga tik tushadigan quyoshga qo'yganman lekin quyoshni nuri qachonki kuydiradigan bo'lsa soya joyiga olib o'tkazaman chunki tik tushadigan quyoshni xohlamaydi barglari nozik bo'lganligi uchun yup kuyib qolishi mumkin shuni evaziga hozir qish faslida quyoshga lekin quyosh o bo'lib boshlaganda soyaga oib o'tkazib qo'yaman gulimizni tagi qurishiga qarab suv beramiz spreyni yaxshi ko'radi qish faslidan boshqa vaqtlari 15 kunda bir marta удобрения bersangiz bo'ladi bitta no tarafi bor tezda oq pashshaga chalinadi bargilarni orqa tomoniga belokrelkalar, oq pashshalar darrov joylashib oladi mana qarang shuncha tozalasam ham hozir yana bitta oq oqpashsha bor bargini tagida erinmasdan har kuni tekshiraman chunki bittagina tushsa oq oqpashsha bir kun ichida 4-5 taga ko'payib ketadi ular keyin tuxum qo'yib tashlaydi yana ham ko'payib ketmasligi uchun erinmasdan o'sha pashshani topaman va o'ldirib tashlaymanda bargini orqa tomonini yaxshilab artib qo'yaman biroyda bir oyda bir marta aktara sepaman gullarimga hashoratga chalinsa chalinmasa bir oyda bir marta hamma gullarimni dorilayman chunki meni uyimda gullarim ko'p bittasida paydo bo'lsa hammasiga o'tib ketishi mumkin shuni oldini olish maqsadida gullarimni bir oyda bir marta dorilab turaman aktara sepaman aktarani tomiriga ham quysangiz bo'ladi zarari yo'q barglarga sepsangiz ham bo'ladi qoraytirib tashlamaydi faqat dozasini oshirib yormasangiz bo'ldi mana shunaqa gaplar o'rtoqlar sizlar bilan bugungi gulimni ochilganini bo'llashim shundan iborat edi mana yaqinroqdan yana ko'rsataman Juda ham, juda ham chiroyli eskirgan barglarni ya'ni gullarni tashlaydi mana ham bittasini shunday uzib olgan edim shunday qiyshayib qolganligi uchun va kalaman, bu yoqdan yana yangitdan gullar uyg'onib kelaveradi hammalaringizga tavsiya qilaman bu guldan topib o'stirishlaringizni uylaringizni ko'rkiga ham ko'rk bag'ishlab turadi hamma gullarimni ichida bu eng kichkinasi bo'lsa ham hammani ko'zi shunga tushyapti voy ochilibdimi deb hamma so'raydigan bo'ldi derazadan o'tganda ham ko'rinib turadi qo'shnilar ham guligiz ochilibdimi sizni gulingiz qishda ham gullayveradi bizniki yozda ham bahorda ham gullamaydi deb hazillashib gapirayotganlar ham bor shuning uchun sizlarga ham tavsiya qilaman mana shunaqa chiroyli gullarni o'stirishigizni hurmatli kuzatuvchilar bugungi videoroligim mana shundan iborat edi ozgina bo'lsa ham ma'lumot bera olgan bo'lsam xursandman kanalimda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang videolarimizga layk like bosing -yeng. va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling